Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan Brex va bugun videomizda biza Gigant Alex haqida gaplashamiz. Agar sizlar kimligini bilmagan bo'lsanglar, shu opamiz bo'ladi. Video boshlanishidan oldin like va obunani bosib qo'ying. Agar obuna va like bosgan bo'lsangiz, biz videoni boshladik. Gigant Alex bu haqiqiy afsona va u oddiy Alex skinida bo'ladi, ammo o'ta katta qo'llari bor, ko'zi yo'q. Taxminan 12 blok balandlikda, qonli va buzilgan ko'rinish bilan tasvirlanadi. Uzoqdan tuman ortidan sizni kuzatadi. Ko'zlari yo'q desam bo'ladi, ammo qora bo'ladi ko'zi. Ba'zida uni oyoq izlari ham bor deydi. Uzunligi 3-2 blok. Gigant Alexning ko'rinishi. Hozir men sizlarga ko'rsataman ko'rinishini, lekin undan oldin shu kanalga o'tib qo'yinglar. Bu Isakov Dizayner kanali shunaqa sifatli avatarkalar, prevyular va bannerlar qilib beradi va eng zo'ri tekinga. Shunaqa sifatli narsalar qanday qilib tekinga bo'lishi mumkin? Hatto bu bratimiz menga ham yasab berganlar prevyu va banner avatarkalar ham o'ta tez bittada qilib beradi va eng qizig'i intro ham qilib berar ekan. Mana bitta ko'ringlar. Every single last drop won't be satisfied, baby, till you're begging me to stop. There you go, it's the boy again. I mean, the cocky motherfucker, all he do is win. I mean, the exorcist of lover, call me summer undercover. Kanalni pastda silka qilib qoldiraman. Albatta kirib obuna bo'lib va aytsanglar bitta qilib beradilar sifatli tarzda. Va bitta tanlagan kommentinglarga kirib turib Brexning obunachilari va farosatli deb yozib ketishni ham unutmanglar. Mana videoga ham qaytamiz va endi men sizlarga ko'rsatsam bo'ladi rasmlarni. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Mana uning ko'rinishlari hozir men ko'rsatgandek shunaqa bo'ladi. Qobiliyatlariga keladigan bo'lsak, tuman orasida paydo bo'ladi, o'yinchini uzoqdan kuzatadi. G'alati oyoq tovushlari chiqaradi. Ba'zilar hatto uni kecha-kunduz alishtira oladi deyishadi. O'yinga virus o'rnatadi. O'rmonlarda ko'p ko'rinadi. O'yinchini qo'rqitadi va ba'zilar daraxt ham sindiradi deyishadi va yana shunchadan ko'p qobiliyatlari bor, uni sanab o'tirmayman. Agar siz menga ishonmayotgan bo'lsangiz, bu videolarni ko'ring. Mana video ham o'z nihoyasiga yetdi. Albatta, Telegram kanaliga o'tib qo'yinglar va obuna bo'linglar. Like va obunani bosib qo'ying. Agar bosgan bo'lsangiz, bu video tugadi. Ko'rishguncha.